Qadrdonim, mehriborim, mehribonim, ko'zlarimga surtay, keling qo'lingizni. Quchog'imdan tushib olib mitti jonim, chiroq bo'lib yorug' qilsin yo'lingizni. Sizga aytsam, osmondagi barcha qushlar, bo'ysunurlar bitta imo izmingizga, o'g'lingizga yig'latuvchi kuy chaldiring, bahor payti she'r yozdiring qizingizga. Siz hamisha tanlovlarda chiqing g'olib, go'dak qalbim ishingizga bersin yordam. Siz hamisha 2-3 ta jurnal olib, mag'rur chiqib kelavering sinflardan. Men bilaman, bir o'g'il, bir qizni ko'rib, yoshligingiz tushaverar esingizga. Hey yo'q, bey yo'q, siz bekorga tashvishlanib, nasihatlar qilasiz so'ng qizingizga. Meni juda shod qiladi qo'ng'iroqlar. Shunda sizning visolingiz nasib etar. Atrofimda sinfdoshu do'st, o'rtoqlar, yoshlik chog'im mehringizla shunday o'tar.